если посмотреть, например, на доводы узбеков. O'zbekiston atom elektr stansiyasi qurish sabablaridan birini iqtisodiy omillar bilan izohlaydi. Jumladan, O'zbekistonning chetga yanada ko'proq gaz eksport qilish istagi bilan ham bog'liq. Mamlakat shu yo'l bilan endi ana shu gazini tejamoqchi. Chetga ko'proq gaz sotib, kattaroq daromad olmoqchi. Ma'lumki, Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan Xitoy bilan hamkorlikni kuchaytirishga zo'r berayapti. Qozog'istonga kelsak, Qozog'istonning energetik strukturasi biroz farqli. Birinchidan, Qozog'iston gazdan tashqari ulkan neft zaxiralariga ham ega. Bundan tashqari salmoqli miqdorda ko'miri ham bor. To'g'ri, uning salbiy jihatlariga ham ko'z yumib bo'lmaydi, chunki ko'mirdan sanoat miqyosida foydalanish atrof muhit tabiatga jiddiy ziyon yetkazadi. Qozog'iston mintaqada birinchi bo'lib atom elektr stansiyasi qurish tashabbusi bilan chiqqan edi. Lekin ayni shu omillar bois shoshish pishishga hojat bo'lmagan. Bu ishni 2025-2030 yillarda qachon elektr energiyasi taqchilligi yuzaga kelsa ana o'shanda deb shartli qilib kelajakka qoldirgan. O'zbekiston esa o'zining iqtisodiy muammolarini bugun hal qilmoqchi. Aftidan mana shu jihatdan olganda ikki qo'shni bu masalaga turlicha yondashishmoqda. O'zbekiston allaqachon atom elektr stansiyasi qurilish loyihasini boshlab yubordi. Qozog'iston esa bu masalani hali hanuz muhokama etayapti. Boshqa tarafdan bu ishning moliyaviy jihati ham bor. Hozir Ostonada buning uchun oshiqcha pul yo'q. Sabablar ko'p. Bir tarafdan so'nggi iqtisodiy inqirozlar iqtisodiga ham jiddiy zarba berdi Qozog'istonning. Keyin ayni masalada ekologik omilning ham ta'siri bor. O'zbekistondan farqli tarzda Qozog'istonda Semipalatinsk atom qurollari sinalgan poligon hali hamon odamlarning yodida. Shuning uchun ham aksariyat qozog'istonliklar atom energiyasi masalasiga anchayin ehtiyotkor yondashadilar. Chunki avvalgi sovet davridan qolgan qo'rquv hali hamon ularni tark etmagan. Menimcha ertami kechmi Qozog'istonda ham atom elektr stansiyasi bunyod etiladi. Ayniqsa O'zbekiston bu loyihaning ijrosiga kirishgandan keyin. Chunki Qozog'istonda ulkan uran konlari bor. Bundan tashqari Qozog'istonda MAGATE'ning kam to'yintirilgan uran banki ham ochilgan. U tinch maqsadlarda o'zining atom energetikasini rivojlantirish rejasida bo'lgan davlatlarni dastaklashni ko'zda tutadi. Aytmoqchimanki, Qozog'iston o'zining atom elektr stansiyasiga ega bo'lishi uchun allaqachon muayyan infratuzilmaga ham ega. Buning uchun qat'iy siyosiy iroda bo'lsa yetadi. Atom elektr stansiyasini hamkorlikda barpo etish istagida bo'lgan davlat esa har doim topiladi.